Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Mana bugun Qulpinozorimizga keldik. Qulpinolarga begimiz solish boshlandi. Bugun 23-noyabr. Ertalabki tong, xudo xolasa mana 12 bo'lyapti. O'sha kuni mana 12-noyabr kuni video qilganman. 12-noyabr kuni ekkanmiz. Mana g'o'rasini uzib tashladik. Mana g'o'rasi ham yerda mana pishgan holatda. Mana pishyapti o'zi. Mana g'o'rasi bilan ekilgan. Mana shular mana 12-noyabr kuni ekilgan. Mana shu havo issiqligi uchunmi mana metlarda mana gullayotibdi. 11 kunlik holat mana shu. Ekilganiga 11 kun bo'lgan. Mana Qulpinozorimiz polni tomchi usulda. Mana bu mana yejavikalarimizni stoykalari endi simini tortib tayyorlaymiz. Xudo xolasa mana biyagimiz so'rasak zarili shu hozir. Biyagimizlar ham yetib kelgan, biyagimizlar solyapmiz. Biyagimizni ham o'zimiz yetishtiramiz. O'shancha mana Qulpinolarning ustiga mana hozircha sepib chiqyapmiz. Bu yerga mana shu joyga hozir to'rqab amapos sepilgan. Haydovdan olishli agrotexnikasiga hozir mana qo'shimcha biyagimiz ham berib chiqyapmiz. Shu bilan xudo xolasa bunga ishlov berishni to'xtatamiz. Mana shu mana yejavikamiz bu 3-4 kunlik holati ekilganiga bo'lgan. Mana holati juda ham ideal. 1 yillik emas, bu 2 yillik. Agar qiziqqanlarga yejavika ko'chatlarimizni ham yetkazib beramiz. Mana uzunligi 1.70, 1.80 dan kesib beraveramiz. Xohlasa 2 metr, 2,5 metr ham qilib beraveramiz. Talablariga qarab qilib beraveramiz. Endi bunga simlar tortib, xudo xolasa 1-2 kunda tarab olsak joyiga zo'r bo'ladi. Bu sizlarga maslahatim bunga suvni ochib qo'yib, iloji boricha tagiga suv qo'yib, ekib bo'lgandan keyin yana suv qo'yib, keyin 1-2-3 kun bir kunda 1 soat suv oqizib qo'yish kerak tagidan. Yaxshi tomiri o'rnashib olsa, kunlarga muammo bo'lmaydi. Ammo bu shunday narsaki, bu botqoqlikning mevasi o'zi aslida. Shuning uchun ser suvni ko'p qolaydi bu. Quruq joylar bo'lsa, suvga ehtiyoj anaqa qiyinchilik joylarga ekmasalaring ham bo'laveradi. Agarda suvga yaxshi joylar bo'lsa, ekib foydalansalaring bo'ladi. Bundan mana hosildorligi juda yuqori, 20 kilodan 25 kilogagacha meva beradi mana shu bitta tupi. Mana shu stoykalarga xudo xolasa 4 qator simni tortib bitta taraymiz 2-3 kunda. Agar kimgadir shunaqa yejavika ko'chatlar kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlaringiz mumkin. Hamda bitta like, podpiskasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.